Onangga buni kim gul berdi? Sassiq harom hiyla paydo bo'lyapti bular. Asab buziladi, asab. Zokir! Zokir! Ha, Yaxshimisiz, jo'ratingiz? Nima gap? Bilan uchrashuvga chiqdim, chiqmadi. Kechqurun chiqaman deyapti. Shu gul uyingga tursin, Qaysan o'zing uyingga qo'ysang bo'lmaydi. qadamlasa keladi, Aniq kechqurun olib aniq olib ketasan. ketaman. Ha, Mayli. Aka, gul qayerdan keldi? Jabor berib ketdi darrov. Erkak kishi gul oladigan bo'ldingmi? Ha? Erkak kishidan gul oladigan bo'ldingmi? Ha? Erkak ham erkakka gul beradi. Mana berak. Mana berak. Mana berak. Berak. Erkak erkakdan gul oladimi? Ha? Dada, to'xtang, qani qani, nima bo'lgan bir marta gul olsa? Qochma. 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 Chaqir, o't. O't chaqir. O't. Kim gul beran bo'lsa chaqir shu bacha. Gul kim aka? Maniki? Ha, berak. Kim? Kimniki gul? Maniki, nima ko'ryapsiz mani? Tut yaxshilab. Gulni nimaga berding Zokira? Qizcham gul edi bu o'zi. Dadam urishaydi, o'sha sizni uyingizga qo'yib ketdi. Zokir! Nima deysan Zokira? Ana bu podarkaga Dyson olgandim. Uyingda tursin, 2 kun olib ketaman keyin. Dyson'ing bilan ana beraki. Ana beraki. Dyson'ing bilan. Hozir men san Dyson'ing ko'zingga ko'rsataman.